Assalomu alaykum. Tumanimiz hayotida ro'y berayotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda Zamin informatsion dasturi. Yurtimizda bugungi kunda yoshlarga bo'lgan e'tibor, ularga yaratilayotgan imkoniyatlar alohida e'tirofga loyiqdir. Tumanimizda ham yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularning hayotda o'z o'rnini topishlari uchun ko'maklashish, bandligini ta'minlash va shu kabi boshqa yo'nalishlarda qator amaliy ishlar qilinmoqda. Dastlabki loyihamiz tuman hokimligi binosida o'tkazilgan hokim va yoshlar uchrashuvi xususida. 30 sentyabr kuni tuman hokimi Sultonboy Yo'ldoshevning yoshlar bilan uchrashuvi tashkil qilindi. Yoshlarning fikr-mulohazalarini, takliflarini tinglash, bundan tashqari ularni qiynab kelayotgan muammolarga yechim topish maqsadida tashkil qilingan mazkur uchrashuvda tumanimizning bir guruh faol yoshlari ishtirok etdi. Yig'ilish avvalida tumanimiz hokimi Sultonboy Yo'ldoshev so'zga chiqib, yoshlarni ma'naviy jihatdan barkamol, yetuk, jismonan sog'lom, vatanparvar, fidoi, yot g'oyalarga qarshi kurasha oladigan qilib tarbiyalash borasida tumanimizda amalga oshirilayotgan ishlar xususida to'xtalib o'tdi. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha ilgari surilgan 5 muhim tashabbuslarning mazmun mohiyati, bugungi kunda mazkur tashabbuslar doirasida tumanda amalga oshirilayotgan ishlar xususida ma'lumotlar berildi. Samimiy va oshkora ruhda o'tgan tadbirda O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi tuman kengashi a'zolari, o'quvchilar, yosh tadbirkorlar, iqtidorli sportchilar o'zlarini qiziqtirgan masalalar yuzasidan tuman hokimiga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qildi. Joyida hal qilish imkoni bo'lgan og'zaki murojaatlar qanoatlantirildi. Atroflicha o'rganish taqozo etadigan masalalarni hal etish yuzasidan Yoshlar Ittifoqi tuman kengashi hamda vakolatli idoralarga topshiriqlar berildi. Uchrashuvda Amudaryo tumanida yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, yoshlarning bandligini ta'minlash va yangi ish o'rinlarini tashkil qilish bo'yicha amaliyotga tatbiq qilinayotgan loyihalar haqida ma'lumotlar berildi. Shuningdek, tashabbuskor va faol yoshlar o'zlarining kelajak rejalari, ularni qiynayotgan muammolar haqida ochiq-oydin gapirdi. Jumladan, 31 sonli maktabning 9 sinf o'quvchisi Maftuna Gulmonova tumanimizda axborot resurs markazi tashkil etish bo'yicha 87 sonli maktabning 9 sinf o'quvchisi Qunduzbek Yo'ldoshev yoshlarning Mo'ynoq tumaniga sayohatini tashkil qilish bo'yicha takliflar berdi. Mana bugun tumanimiz hokimi bilan yoshlar uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda men o'z taklifimni ilgari surdim. Ichki turizmni rivojlantirish, ya'ni biz yoshlar Qo'ng'irotga va undan tashqari Kegeyli, Mo'ynoq rayonlariga tashrif buyurish haqida o'z fikrimni bayon qildim. Albatta, tumanimiz hokimi bunga e'tibor bo'lmadi. Bizga sharoit yaratib berishga albatta va'da berdi. Endi Mo'ynoq rayonini ko'rib kelishga oshiqamiz. Tumanimiz hokimiga bizning g'oyalarimizni e'tiborga olganligi uchun albatta tashakkurlar bildirib qolamiz. Shuningdek, ovul va mahallalarda sport maydonchalarini qurish, yangi ish o'rinlari yaratish kabi muammolar ham atroflicha muhokama etildi. Bundan tashqari, uchrashuvda yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, voyaga yetmagan yoshlarning ma'naviy axloqiy tarbiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi omillarni aniqlash va bartaraf etish choralarini ko'rish, yoshlar o'rtasida turli salbiy illatlarning oldini olish borasida amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab olindi. Suhbat davomida tuman hokimi Sultonboy Yo'ldoshev yoshlarni yaxshi o'qib, bilim olishga, bo'sh vaqtlardan unumli foydalanishga, har doim olg'a intilishga da'vat qildi. Hokim va yoshlar o'rtasida juda samimiy, mazmunli va ochiq ruhda o'tkazilgan uchrashuv yoshlarga yuqori motivatsiya bergani, ko'proq intilib, o'zlarining yorqin kelajagini yaratishga ruhlantirgani bilan ham ahamiyatli bo'ldi. Bugun hokim va yoshlar uchrashuvida yoshlarimizning muammolari va ularning muammolariga yechim topildi deb o'ylayman. Bugungi kundan men juda ham baxtiyorman, chunki bizning tumanimizning hokimi bizlarning barcha fikrlarimizni va muammolarimizni tingladi. Tumanimiz hokimi Sultonboy Yo'ldoshevga bizga bildirayotgan e'tibor va hurmati uchun minnatdorchiligimni bildiraman. Mana bugun Amudaryo tuman hokimlik majlisi zalida hokim va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Muhtaram prezidentimiz tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasiga tashrif davomida belgilab berilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida hokim yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Bu uchrashuvni o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlarimizning avvalambor bandligini ta'minlash, ularning muammolarini tinglash, taklif va tavsiyalarni o'rganish, qo'llab-quvvatlash va ularga munosib sharoit yaratish berish maqsadida tashkil qilindi.
hokim yoshlar uchrashuv yig'ilishimizga 100 dan ortiq tumanimizning faol yoshlari qatnashdi, hamda mutasaddi rahbar, tashkilot rahbarlari qatnashdi. 20 dan ortiq yoshlarimiz o'zlarining taklif va tavsiyalarini berishdi. Tuman hokimimiz ma'qulladi. Buni tegishli rahbar xodimlar bilan birgalikda chora-tadbir ishlab amalga oshirishini ta'minlaymiz. Mamlakatimizda barcha sohalar qatori sog'liqni saqlash tizimi ham yangilanib, takomillashib bormoqda. Bugungi kunda bu yo'nalish bo'yicha prezidentimiz tomonidan qabul qilingan muhim qarorlar hamda kiritilayotgan ilg'or texnologiyalar tibbiy xizmat sifatini yuksaltirib, kasalliklarni erta aniqlash, samarali davolash imkoniyatini yanada kengaytirmoqda. Ayniqsa aholining tibbiy madaniyatini oshirish, sog'lom turmush tarzini targ'ib etish, har bir hududda kasallanish darajasini pasaytirish, profilaktika ishlarini yanada yaxshilashda tibbiy patronaj xizmati alohida ahamiyat kasb etmoqda. Bosuv mahallasi hududiga patronaj xizmati bo'yicha biriktirilgan Gulbahor Yangiboyeva tajribali va bilimli, shu qatorda mas'uliyatli, fidoi hamshiralardan biridir. U o'rta tibbiyot xodimi vazifasida 22 yildan beri xizmat qilib kelmoqda. O'z hududidagi aholi xonadonlarini rejaga muvofiq tez-tez xabar olib turadi. Parvarishga muhtoj yolg'iz keksalar, nogironlar va boshqa shu toifaga kiruvchilar, homiladorlar, 1 yoshga to'lmagan bolalar, yaqinda farzand ko'rgan ayollar salomatligini muntazam kuzatib boradi. Tibbiy profilaktika ko'rigiga jalb etish, bolalarni emlashga to'liq qamrab olish, emlash natijalarini kuzatib borish, oilalarga tibbiy ma'rifat tarqatishdek muhim vazifani astoydil bajarayotgan patronaj hamshirasidan hududdagi aholi ham nihoyatda mamnun. Patronaj xizmati homiladorlar, go'daklar, yosh oilalar, keksalar, yangi farzand ko'rgan ayollar va parvarishga muhtoj yolg'iz qariya, nogiron hamda o'zgalar parvarishiga muhtoj shaxslarga uy sharoitida tibbiy xizmat ko'rsatish tizimidir. Aholi salomatligiga javobgar yo'nalish bo'lgan patronaj xizmati rivojidan avvalo onalar va bolalar sog'ligini mustahkamlash, ularni to'liq patronaj xizmati bilan qamrab olish kabi maqsadlar ko'zda tutilgan. Amudaryo tumanida bugungi kunda 33877 ta xonadonda yashovchi 197 mingdan ziyod aholiga bitta ko'p tarmoqli markaziy poliklinika, 7 ta qishloq oilaviy poliklinikasi va 2 ta qishloq vrachlik punkti orqali birlamchi tibbiy sanitariya yordami va patronaj xizmati ko'rsatiladi. Qishloq oilaviy poliklinikalar va qishloq vrachlik punktlariga biriktirilgan 23287 ta xonadonda yashovchi 132500 nafarning aholi salomatligiga 54 nafar umumiy amaliyot shifokorlari, 253 nafar o'rta tibbiyot xodimi va shundan 150 nafar patronaj hamshiralari mas'ul hisoblanadi. Tuman markazidagi 10590 ta xonadonda yashovchi 64 mingdan ortiq aholi esa ko'p tarmoqli markaziy poliklinikadagi 29 nafar umumiy amaliyot shifokori va 103 nafar o'rta tibbiyot xodimi, shundan 71 nafari patronaj hamshiralari tibbiy xizmatidan foydalanadi. Birlamchi tibbiy sanitariya masalalarida aholiga patronaj xizmati ko'rsatish bo'yicha tumanda 221 nafar patronaj hamshiralari o'z xizmat vazifalari, bilimi, mahorati va tibbiy madaniyati bo'yicha to'liq tayyorgarlikdan o'tib, el salomatligi yo'lida fidoilik qilmoqda. Ana shunday o'z kasbining fidoilariga 4 oktyabr kuni tuman tibbiyot birlashmasida o'tkazilgan tadbirda xizmat velosipedlari topshirildi. Men Basu mahallasining patronaj hamshirasi bo'lib ishlayman. Faoliyatim mana 22 yil bo'ldi. Mening 1028 ta aholim bor. Nogironlar, homiladorlar, 1 yoshgacha bolalar holidan oymay xabar olib turaman. Mana poliklinikamizdan velosiped berdi. Bizlarning yo'limizni yaqin qildi. Rahmat shu velosipedni bergani uchun. 12 kilometrdan qatnayman. Oldin uyda o'zimning shaxsiy velosipedimda qatnayotgan edim. Hozir mana poliklinikamiz tomonidan velosiped berdi bugun. Rahmat shu berganlar uchun katta. Endi shu uzog'imizni yaqin qildi. Shu har oymay shu bemorlardan, aholimdagi nogironlardan xabar olib turaman deb va'da beraman. Tadbirda so'zga chiqqan tuman hokimi o'rinbosari Alisher Yo'ldashev, tuman tibbiyot birlashmasi boshlig'i Yendirboy Abdullayev va boshqalar tibbiy patronaj xizmati aholining sog'lom hayot kechirishini ta'minlashga xizmat qilayotganligini, eng chekka hududlardagi oilalarni ham to'liq qamrab olishda muhim o'rin tutayotganligini, hamshiralarga ham o'z vazifalarini to'la ado etishlari uchun yetarli sharoit
sharoitlar yaratilayotganligini ta'kidlab o'tishdi. Shundan so'ng 38 nafar patronaj xizmati hamshiralariga olis qishloqlardagi aholi xonadonlariga qatnovni amalga oshirishlari uchun velosipedlar topshirildi. Shu o'rinda aytish kerakki, patronaj hamshiralari yosh oilalar, fertil yoshdagi ayollar, bolalar va o'smirlar salomatligini o'z vaqtida kuzatib borish bilan birga o'zlariga biriktirilgan aholi xonadonlariga muntazam ravishda borib, turmush tarzi, sanitariya holatlarini ham o'rganishmoqda. Endilikda tibbiy muassasalar tomonidan aholiga yanada sifatli va tezkor tibbiy xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yiladi. Bu esa kasalliklarning o'z vaqtida oldini olish, onalik va bolalikni tibbiy ijtimoiy muhofaza qilishda muhim ahamiyat kasb etadi. Bunday e'tibor va rag'bat o'rta tibbiyot xodimlariga o'z faoliyatini rivojlantirish, patronaj xizmatini yanada yuksaltirishda katta ko'mak bo'ladi. Tumanimiz poliklinikasida xizmat ko'rsatamiz patronaj. Bizlarga prezident tomonidan sovg'a berildi velosiped bugun. Amir Temur fuqarolar yig'inini qarashlab, sayanimiz xizmat qilamiz. Masofamiz 15 km, uzoqimizga yaqin qildi. Navbatdagi lavhamiz ham tibbiyot mavzusida bo'lib, unda tumanimizdagi Oltin Solli qishloq oilaviy poliklinikasi faoliyati xususida so'z yuritiladi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli o'zgarishlar, bunyodkorliklar, islohotlar zamirida inson omiliga e'tibor, uning baxtiyor, farovon va o'z hayotidan rozi bo'lib yashashiga erishishdek ezgu maqsadlar mujassamdir. Bu borada so'z yuritganda eng avvalo aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish sifati va ko'lamini yanada oshirishga alohida e'tibor berilayotganini tilga olish joiz. Inson hayotda tetik, oilasi tinch, farzandlari sog'lom bo'lsagina chinakam baxtiyor bo'lishi mumkin. Shu bois ham 2017 yil 29 martda O'zbekiston Respublikasida birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalari faoliyatini tashkil etishni yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qabul qilingan prezident qarorida sog'liqni saqlash sohasini tubdan isloh qilish, uning birlamchi bo'g'inidagi bo'linmalar va qishloq vrachlik punktlari faoliyatini tubdan takomillashtirish yuzasidan amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar belgilab berilgan edi. O'tgan davr mobaynida bu borada olis-olis hududlar ham aholiga eng yaqin tibbiy bo'g'inlarda qator o'zgarishlar qilindi. Qarorga muvofiq birlamchi tibbiyot muassasalarida ko'rsatilayotgan tibbiy xizmatlar sifati oshirilib, aholi kasallanish darajasini pasaytirish maqsadida profilaktika ishlari yaxshilanmoqda. Muassasalarda malakali mutaxassislarning faoliyat yuritishi ta'minlanmoqda. Xitoy ovulida joylashgan 6 sonli qishloq oilaviy poliklinikasi Xitoy, Bo'ziyob ovullari va Namuna, Toryob mahallalarida istiqomat qiluvchi 18 ming nafardan ortiq aholiga xizmat ko'rsatadi. Hududda 1 yoshgacha bo'lgan bolalar 338 nafar, 14 yoshgacha bo'lgan bolalar 4646 nafar, 18 yoshgacha bo'lgan bolalar 5119 nafarni tashkil etadi. Shuning o'ziyoq qishloq oilaviy poliklinikasi tibbiyot xodimlari zimmasida nechog'lik mas'uliyatli vazifalar borligini anglatadi. Negaki, sog'lom hayot tarzi, tibbiy madaniyat, sanitariya gigiyena qoidalarini o'zlashtirish, o'z sog'lig'i uchun har kimning o'zi javobgarlik tushunchasi odamda bolalikdan singdirilishi va tarbiyalanishi lozim. Muassasada pediatr Sanam Begmanova, jarroh Tojiboy Bozorboyev, stomatolog Shuhrat Davletov, laborant Dinora Yavidova, umumiy amaliyot shifokorlari Omon Elubayev, Xosiyat Xudoyberganovalar aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish bilan bir qatorda kasalliklardan saqlanish borasida targ'ibot tashviqot ishlarini ham olib borishyapti. Muassasaga tashrif buyurgan bemorlarga zarur hollarda ultratovush tekshiruvi, qon va peshob tahlillarini tekshirish orqali aniq tashxis qo'yiladi va davo muolajalari amalga oshiriladi. Bemorlar tashxis natijalarini shu yerning o'zida aniqlatib, kunduzgi statsionarda davolanishlari mumkin. Bu ishlar uchun endilikda tuman markaziga ovora bo'lib yurish shart emas. Bu esa nafaqat aholining vaqti va mablag'larini tejash, balki kasalliklarini barvaqt aniqlab, tashxis qo'yish va davolashga, pirovardida esa aholi salomatlik ko'rsatkichlarini yanada yaxshilanishiga xizmat qilmoqda. Mana shunday ezgu va sharafli vazifani vijdonan ado qilayotgan olis Xitoy ovulidagi 6-sonli qishloq oilaviy poliklinika shifokorlarining kelgusidagi faoliyatida omad tilab qolamiz. Bizning 6-sonli qishloq oilaviy poliklinikamiz Xitoy ofida joylashgan. 18 ming aholiga xizmat ko'rsatadi. Poliklinikamiz ertalabki 8:00 dan kechki 20:00 gacha ishlaydi. Poliklinikamizda 6 umumiy amaliyot shifokori, 4 tor doiradagi shifokorlar xizmat ko'rsatadi. Laboratoriya xonamiz, stomatologiya xonamiz, kunduzgi
statsionar xonalarimiz doimiy ishlab turibdi. Poliklinikamiz bu yil mart oyida rekonstruksiyadan chiqdi. Demak, zamonaviy shaklga keltirildi. Bizda 21 ta patronaj hamshira xizmat ko'rsatadi. Bular har kuni ertalab vrachlardan har kungi rejani olib, aholiga xizmat ko'rsatish uchun chiqib ketadilar. Mamlakatimizning barcha hududlarida Respublika oila ilmiy amaliy tadqiqot markazi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi markaziy kengashi, O'zbekiston xotin-qizlar qo'mitasi hamkorligida kelin-kuyovlar innovatsion maktabi faoliyati yo'lga qo'yilmoqda. Tumanimizda ham shu kabi maktab tashkil etilib, 3-oktyabr kuni ushbu maktabning ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Navbatdagi loyihamiz shu xususida. Tumanimizda yangidan ish boshlayotgan kelin-kuyovlar innovatsion maktabining ochilish marosimida tuman xotin-qizlar qo'mitasi, oila markazi faollari, adliya bo'limi hamda fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limi mutasaddilari, yoshlar ittifoqi tuman kengashi faollari, tumandagi nodavlat notijorat tashkilotlari vakillari ishtirok etdilar. Mazkur maktabning ochilish marosimida so'zga chiqqanlar, oilaning muqaddas dargoh ekanligini yoshlarimiz ongiga singdirish, ularni oilaviy hayotga tayyorlash ishlarini yanada chuqurlashtirish masalalari haqida so'zlar ekanlar. Kelin-kuyovlar innovatsion maktabi mustahkam va namunali oilalar ko'payishiga sezilarli hissa qo'shishini alohida ta'kidlab o'tishdi. Aytish joizki, kelin-kuyovlar innovatsion maktabi mustaqil hayot ostonasiga qadam qo'yish arafasida turgan yoshlarga, shuningdek yangi oila qurgan yoshlar uchun huquqiy hayot saboqlarini o'rganishlarida muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki yangi oila qurish ostonasida turgan yoshlar ilk qadamni aynan mana shu maktab ostonasidan boshlayotganlari juda katta ahamiyatga egadir. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2018-yil 10-avgust kuni bergan topshiriqlari ijrosini ta'minlash maqsadida tumanimizda tashkil etilgan ushbu innovatsion maktabda yoshlar ongida oilaviy munosabatlarni shakllantirish, oilaning huquqiy, ijtimoiy, psixologik, ma'naviy axloqiy asoslari, oilada erkak va ayolning vazifalari, oila iqtisodiyoti va byudjetini yuritish, reproduktiv salomatlik borasida bilim va ko'nikmalarini mustahkamlash bo'yicha tizimli mashg'ulotlar olib boriladi. Prezidentimiz g'oyasi asosida kelin-kuyovlar innovatsion maktabi oila munosabatlari, oila qadriyatlari, milliy mentalitetimizdan kelib chiqib, oila markazi mutaxassislari mustahkam oila bag'rida uzoq yillardan beri ahil, inoq, baxtli yashab kelayotgan katta hayot tajribasiga ega otaxon va onaxonlar, ekspertlar, olim va shifokorlarning suhbatlarini tashkil etish, shuningdek yoshlarni oila qurishga kompleks tayyorlash yuzasidan psixologik, huquqiy tibbiy, ijtimoiy iqtisodiy, reproduktiv salomatlik yo'nalishlarini o'zida mujassamlashtirgan o'quv mashg'ulotlarini olib boriladi. Innovatsion maktabda tahsil olish nikohlanuvchi yoshlar uchun juda foydali, chunki bu yerda tahsil oluvchi yoshlarga axborot kommunikatsiya texnologiyalarining yoshlar hayotiga oid zamonaviy yutuqlaridan, rivojlangan davlatlar va xalqaro tashkilotlarning ilg'or tajribalaridan samarali foydalangan holda ilmiy innovatsion usullarda albatta oila va milliy qadriyatlarimiz asosida mashg'ulotlar olib boriladi. Kelin-kuyovlar innovatsion maktabi faoliyatining natijalari hamda tumanimizda oila institutini mustahkamlash borasida olib borilayotgan bu kabi targ'ibot, tashviqot va tushuntirish ishlari yoshlarimizni tinch va mustahkam oilaviy hayotga yo'llashda, ularda burch va mas'uliyat tuyg'usini mustahkamlashga xizmat qilishi shubhasiz. Tumanimizda prezidentimiz tashabbusi bilan oila markazi tashkil bo'libdi. Bizlar shuning birinchi o'quvchilar sifatida qabul qilinibmiz, bundan xursandmiz. O'ylaymanki, bu oila markazi yangi hayotga qadam qo'yayotgan oilalar uchun judayam bir o'zining foydali maslahatlar, psixologik tarafdan bo'lsin, har tomonlama o'zining bilimlarini berib, yangi qurilayotgan oilalarga oldingi hayotida shu yaxshi oila bo'lib, barkamol holatga yetkazishda bir o'zining o'rnini ega bo'ladi degan umiddaman. Shunday sharoitlarda yordam berib, yosh kelin-kuyovlarimizning hayotida muhim rol egallash uchun shunday maktabni tashkil qilgan davlatimiz rahbarlariga, tumanimiz xotin-qizlar qo'mitasi, tumanimiz oila markazi hammasiga rahmat aytib, ishlarida muvaffaqiyat tilab qolamiz. Ayni kunlarda tumanimizning barcha fermer xo'jaliklarida paxta yig'im-terimi tobora avj pallaga chiqmoqda. Pudratchilar,
ularga yordamga chiqqan vaqtincha ish bilan band bo'lmagan aholi hamjihatlikda qisqa kunlar ichida yillik rejaning ado etilishi uchun harakat qilmoqdalar. Yig'ishtirib olingan hosil peshma-pesh qabul maskanlariga topshirilmoqda. Mamlakatimiz dalalarida iqlim sharoitimizga mos serhosil navlar tanlanib, g'o'za parvarishiga doir agrotexnik tadbirlar sifatli o'tkazilgani natijasida mo'ljaldagidan yuqori hosil to'plandi. Erta bahordan qilingan mehnatning samarasi bobo dehqonni quvontirmoqda. O'tgan yili mamlakatimiz paxta dalalarida yetishtirilgan hosilning asosiy qismi yuqori navlarga topshirilgan bo'lsa, joriy yilda bu ko'rsatkich yanada o'sishi kutilmoqda. Buning uchun yetarli sharoit va imkoniyatlar mavjud. Hozirgi kunda tumanimiz paxta dalalarida fermer xo'jaliklarining 8 ming nafarga yaqin terimchilar va 15 ming nafarga yaqin tashabbuskor, ko'ngilli terimchilar fidokorona mehnat qilmoqdalar. Ularning g'ayrat shijoatlari tufayli shu kungacha tuman bo'yicha 30 ming tonnaga yaqin oq oltin terilib, bu borada shartnomaviy reja 85%dan oshdi. Tumanimizda paxta yig'im terimining jadal sur'atlarda olib borilishiga munosib hissa qo'shayotgan ilg'or fermer xo'jaliklari safi kun sayin kengayib boryapti. Bo'ziyob ovulidagi Aytbay Otaxon fermer xo'jaligi paxtakorlari ham terim sur'atini kun sayin oshirib, ilg'orlar safida borishyapti. Ushbu fermer xo'jaligida shu kungacha 200 tonnaga yaqin paxta tayyorlandi. Xo'jalik paxtakorlari tez kunlar ichida shartnomaviy rejalarni ortiq bilan bajarishni mo'ljallamoqdalar. Ilg'or terimchi Shahlo Karimbayeva ham shu fermer xo'jaligida oilasi bilan paxta termoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qori Kengesi tomonidan eng terimchi oilalar uchun tanlov o'tkazilib, g'oliblarga Spark avtomashinasi mukofot sifatida e'lon qilinishi ularni yanada g'ayrat shijoat bilan ishlashga undamoqda. Tumanimizning Qilichpoy ovulidagi Yoqubboy Ashirov fermer xo'jaligida ham paxta yig'im terimi uyushqoqlik bilan olib borilyapti. Ushbu fermer xo'jaligida 81 nafar pudratchi va ovulning ko'ngilli yordamchi terimchilari paxta yig'im terimida faol ishtirok etishyapti. Fermer xo'jaligi shu kungacha tumanimizning oq oltin xirmoniga 213 tonnadan ziyod paxta topshirishga erishdi. Yig'im terim ishlarida Ravshanoy Davlatmurodova, Yangiljon Rahimova, Karomat Baltabayeva va Oysuluv Ermuhanova kabi chevar terimchilar boshqalarga namuna bo'lmoqdalar. Mehnatkash xalqimiz peshona teri bilan yetishtirilgan oq oltinni nis nobud qilmasdan yig'ib terib olishda xo'jalik ishchilari va ko'ngilli ravishda terimda qatnashayotgan uyushmagan aholi vakillari fidoilik bilan mehnat qilmoqdalar. Bizning Aytbay ota ham fermer xo'jaligida 95 gektar paxta yegildi. Sultan Nav agrotexnikasi vaqtinda berilib, paxta yaxshi. Hozir terimda 150 ishchi terib qatnashyapti. Pulini vaqtinda berib atırmız, sovqat başında. Bugungacha rejamiz 190 tonna terdik, 3 kun 4 kunning ichida qalgan majburiyatdan bajaramiz. Men Aytbay otaxon fermer xo'jaligida 15 yildan beri pudratchiman. Har yil paxta terib qizlarim bilan o'z hissamni qo'shib beribman. Paxtamiz mol, har kunini 480, 470, 510 kiladan paxta o'tib turibman. Pullarni o'z vaqtinda berib turibdi, ovqat, issiq ovqat o'z vaqtinda. Mana dalamizda paxta ko'p, fermerlarimizga rahmat. Tumanimiz paxta xirmonining yuksalishiga Xitoy ovulidagi O'razimbetov qahramon fermer xo'jaligi paxtakorlari ham o'zlarining munosib hissalarini qo'shmoqdalar. Ayni kunda fermer xo'jaligida 47 nafar ijarachi va 55 nafar uyushmagan aholi vakillari qo'shimcha daromad topish va paxtakorlarga ko'mak berish maqsadida yig'im terim ishlarida faol ishtirok etmoqdalar. Xitoy ofiga qarashli 251-chi atriyatda paxta yig'im terim dalasidamiz. O'razimbetov qahramon fermer xo'jaligi 2019-yil hosil yili uchun 66 gektar paxta maydoniga paxta ekkan, 138 tonna reja qilib belgilangan. Hozirgacha 74% rejani bajarib, 101,5 tonna paxta topshirdik. Bu fermer xo'jaligimizda kuniga 5,5-6 tonnadan paxta terilib turibdi. 30dan ortiq pudratchilari va 60-65ga yaqin uyushmagan aholi jami 90 kishidan iborat paxta terimchilar qatnashmoqda. Mana shu ko'rib turgan dalamiz hozir 2-chi terimda. Xudo xolasa yana 4-5 kunga shu fermerimiz rejani bajarishga imkoniyati bor. Hali dalalarimizda hosil ko'p, ko'saklarimiz ko'p. Terimchilarimizga albatta choyi dalaning boshida issiq-ovqat pullari vaqtida berilib turibdi. Terimchilarimizning kayfiyatlari yaxshi. Xudo xolasa shu fermerimiz 5 kun 4 kunga rejaga chiqib ketadi.
Ayni kunda tumanimizning barcha fermer xo'jaliklarida paxta yig'im terimi jadal sur'atlarda davom etyapti. 251-chi otryad rahbari mana Xitoy ovul fuqarolar yig'imidan qarashli shu Orazimbetov Qahramon fermer xo'jaligini otryad boshlig'iman. Mana paxta dalalarimizda hozir mana 30 ta pudratchimiz bor. 65-70 ta uyushma aholidan kelib turibdi. Shu dalalarimizda asosining boshida issiqxati bor. Çayı var, sonra şu kelip teri batır, pahta pullarını vaktinde alıp tuttu. Sonra 70 bin, 80 bin sonundan daramat da alıp tuttu bu nekey, her bir pahtaçılarımız. Buna ilgar terimçilerimizden, buna Orazımbetova, Ranapa, Tecibayva, Yıldız, Recepova, Gözel, Saparbayva, Firuza, şunlar da sana bölsek bol adı, ilgar terimçilerimizden. Bunlar 80, 100 kilo, 100 dönem sayılır yatıraktan tiyerdi her günü. Pullarını vaktinde aptırttı. Orazın bir kahramanın firmin hocalığında pahta tiyeri batırmış yığımın. Yığımında şu 85-90 kilolardan tiyerip ailemiz binen hissemizini koşu yapmış. Buna pahta meydanında pahtalarımız açılıp atır. Buna bundan ki yine hissemizini koşuyoruz. Bitti vaktinde çay avukat birledi. Hemme gayra salıp tiyere yaptı. Ya pullarını vaktinde bir tırttı. Memleketimizde sağlık siyasetini takomillashtirish, sağlık yükünü ischil kamaytirish, tizimni soddalashtirish ve bu sohadagi hisobotlarni tubdan qisqartirish yuzasidan kompleks chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. 2019 yilning 1-oktyabrdan boshlab qo'shimcha qiymat solig'i stavkasi 20% dan 15% ga pasaytirilgani ham bu boradagi ishlarning mantiqiy davomidir. O'zbekiston Respublikasining soliq va byudjet siyosatining 2019 yilga mo'ljallangan asosiy yo'nalishlarini qabul qilganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonuni soha rivojida muhim dasturlamalar bo'lib xizmat qilyapti. Mazkur hujjatlarda soliqlarni soddalashtirish, soliq va to'lovlar sonini qisqartirish, soliq stavkalarini pasaytirish, soliq yukini teng taqsimlash, biznesni xufiyona iqtisodiy ochiq ishlashga chiqarish va investitsiyaviy jozibadorlikni oshirish bosh maqsad qilib olingan. Bu boradagi ishlarni izchil davom ettirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining joriy yil 26-sentyabrda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining soliq siyosatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonida esa iste'mol bozorining barqarorligini ta'minlash, mahalliy ishlab chiqaruvchilarning raqobatbardoshligini oshirish uchun sharoitlarni yaratish, shuningdek qo'shilgan qiymat solig'ining uzluksiz zanjirini shakllantirish maqsadida bir qancha vazifalar belgilandi. Jumladan, 2019 yilning 1-oktyabrdan boshlab qo'shimcha qiymat solig'i stavkasi 20% dan 15% ga pasaytirildi. Kelgusi yildan davlat korxonalari ustav jamg'armasida davlat ulushi 50% va undan ko'proq bo'lgan yuridik shaxslar, shuningdek bunday yuridik shaxslar tomonidan ta'sis etilgan yuridik shaxslar hamda ularning tarkibiy tuzilmalari uchun yagona ijtimoiy to'lov stavkasi 25% dan 12% gacha pasaytiriladigan bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi soliq siyosatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-26 sentyabrdagi 58-37 sonli prezident farmoniga asosan qo'shimcha qiymat solig'i stavkasi 20% dan 15%ga pasaytirildi. Mazkur farmon bilan soliq yukining kamayishi natijasida tadbirkorlarning o'zlari o'z hisobida qiladigan mablag'lar hisobiga tadbirkorlar yanada o'z biznesini ishlab chiqarishni rivojlantirishga sarflash uchun zamin yaratiladi. Aytish kerakki, hozirgi paytda tumanimizda 115 ta yuridik shaxslar qo'shimcha qiymat solig'ini to'laydilar. Buning natijasida esa byudjetga o'tgan 9 oyda tuman bo'yicha 40 milliard 444 million so'm pul tushdi. Joriy yilning oxirgi choragida esa qo'shimcha qiymat solig'idan byudjetga 10 milliard so'mdan ziyod pul tushishi, 3 milliard 370 million so'mdan ziyod mablag' esa tadbirkorlar hisobiga qolishi kutilmoqda. Tumanimizda faoliyat ko'rsatayotgan Amu Nur Ziyo
mas'uliyati cheklangan jamiyati savdo faoliyati bilan shug'ullanadi. Jamiyat joriy yilning o'tgan 9 oyi davomida byudjetga 93 million 500 ming so'mdan soliq to'lagan bo'lsa, prezident qarori bilan qo'shimcha qiymat solig'i stavkasining pasaytirilishi natijasida kelgusi chorakning o'zida 7 million 800 ming so'm tadbirkor hisobiga qoladigan bo'ldi. Shuningdek, yagona ijtimoiy to'lovning amaldagi 15 va 25 foizlik stavkalari 12 foizgacha pasaytirilgani ham tadbirkorlarga katta madad bo'lmoqda. Mehnatga haq to'lash fondi bilan bog'liq soliq yuki keskin kamaytirilib, fuqarolarning pensiya jamg'armasiga 8% miqdoridagi sug'urta badali to'lovi bekor qilingani, jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'ining 4 pog'onali progressiv shkalasi bekor qilinib, uning o'rniga yagona 12% stavka belgilangani ishchi xodimlar daromadlarining oshishiga xizmat qilmoqda. Bizning amirlari Nurzey mashal chekingan jamiyatimiz asosan savdo faoliyati bilan shug'ullanadi. Bugungi kunda biz mahalliy ishlab chiqaruvchimiz bo'lgan RTL brend ostidagi maishiy texnikalar hamda kanselyariya mahsulotlari bilan savdo sotiq faoliyatini amalga oshiramiz. Bu farmon asosida masalan 5% qo'shimcha qiymat solig'idan ishlab chiqaruvchilarga hamda tadbirkorlarga ko'p yengilliklar yaratdi. Bundan ortiqcha bo'lgan summalarga biz qo'shimcha ishchi o'rinlar yaratishimiz, savdo faoliyatimizni bundan ham kengroq qilishimiz, faoliyatimizni yangada kengaytirish uchun keng xizmat qiladi deb o'ylayman. Sizning e'tiboringizni havola qilmoqchi bo'lgan lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Yangiliklarimizni tezkor xabarlar hamda ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.